Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Bir-birdan qiziq ma'lumotlar, bir-birdan qiziq faktlar bilan birga Fakt Bor kanalda siz bilan uchrashib, ko'rishib, g'oyibona didorlashib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugun hech qanday fakt tayyorlaganim yo'q. Bugun boshqacha video qilishga qaror qildim. Bugun sizlarga o'zim o'qigan ba'zi bir kitoblardan namuna sifatida ko'rsatmoqchiman. Agar o'qimagan bo'lsangiz, sizlarga foydali bo'ladi degan umidda. O'zi uncha ham ko'p kitob o'qimayman, lekin yaxshi asarlar bo'lsa o'qiyman. Jon dildan sevib o'qiyman, ayniqsa jahon adabiyotidan. Yaqin vaqtlardan boshlab bir muallifni kitoblarini o'qib boshladim. Bu turkiyalik yozuvchi Amina Shanlik o'g'li. Shu yozuvchining kitoblari menga juda yoqib qoldi. O'sha yozuvchi mana shu inson. Ko'rib turganingiz Amina Shanlik o'g'li turkiyalik yozuvchi. Asarlari menga juda yoqib qoldi. Nimagaki asarlarining asosiy qismi islom dinini ulug'lash to'g'risida ketgan. Islom dinini ulug'lab insonlarga islom dinini yetkazish, Allohni tanitish yo'lida sa'y harakatlari o'rin olgan asarlar. Birinchi o'qigan asarim Dor ostidagi odam asari, juda ham zo'r asar, juda ham zo'r yozilgan. Uni o'qisangiz lol qolasiz. Hozir menda yo'q bo'lganda ko'rsatardim, bir akamizga sovg'a qilib yubordim u kitobni. Juda ham zo'r asar, asarni asar qahramonlarining hayoti asosan shu qamoqdaligida mahkum vaqtidagi bir kunlik hayotini kitobda yozib bergan. Endi undan tashqari hayotlarini ham ancha yillik umrlarini yozib o'tgan, lekin o'sha bir kunlik asardagi bir kunlik hayoti mahkum vaqtidagi bir kunlik hayoti juda qiziq o'tgan. Bu kitobni albatta sizlarga tavsiya qilaman. O'qisangiz hech qachon afsuslanmaysiz. Bu kitobni qiziq tomoni, meni eng qiziqtirgan joyi asarni boshida muallif shunday yozadi. Bu kitobni men yozayotganimda, yozib boshlaganimda boshida kulardim. Turmush o'rtog'im kelib kulayotganimni ko'rib hayron bo'lib chiqib ketardi. Keyin asarning davomida yig'laydigan joylarga kelganda, yig'layotganimda oxirroqlari asosan nazarda tutilgan. Turmush o'rtog'im kelib yig'layotganimni ko'rib, bu qanday asar bo'ldi? Bir kulasan, bir yig'laysan, bu yozganingni yozib tugatishing bilanoq birinchi bo'lib o'zim o'qiyman degandi. Bu kitobni xuddi siz ham menga o'xshab kulgan joyimda kulib, yig'lagan joyimda yig'larmikansiz degan, o'sha joyi meni esimda qolgan. O'sha kitobni o'qib albatta kulgan joylarda kulib, yig'lagan joylarda yig'laganmiz. Juda ham zo'r asar, o'qishni albatta tavsiya etaman. Undan keyin Nasroniy atirguli degan asarni o'qidim. Unda Nasroniy qiz Jamila ismli qizni kechirmalari boshidan o'tkazganlari va keyingi hayotining so'nggi damlarida islom dinini qabul qilganligi to'g'risida yozgan. Bu muallifning asarlari asosan hayotiy voqealar va o'sha bir insonning hayotini kitobga ko'chirib yozgan bo'ladi. Men o'qigan kitoblarim deyarli. Undan keyingi o'qiganim mana bu asar, Mariya romani. Mariya bu juda ham mashhur roman ekan, men bilmagan ekanman. Juda ham mashhur roman. Keyin shu romanni o'qib boshladim. Mariya romani bu Germaniyada tug'ilib o'sgan nasroniy qiz hayoti to'g'risida. U qiz boshida nima desam bo'ladi, irqchi ham millatchi sifatida namoyon bo'ladi. Keyinchalik u qizning hayoti o'zgaradi. Hozir to'liq aytib bermayman. Asar juda ham mukammal yozilgan. Bunda ham islom dinini ulug'lash to'g'risida, asosan ulug'lash, islom dinini Allohlar odamlarga ko'rsatish, astag'firulloh, odamlarga tanitish to'g'risida ko'proq gap ketadi. Bu qizning hayoti va undagi Abdulvahob ismli
Müslüman yiğitinin, Müslümanların ramzi sifatida tasvirlangan yiğitinin hayatı barchamizga örnek bo'ladi. O'qisangiz afsuslanmayman. Shuni o'qib tugatganim uchun sizlarga ulashmoqchi bo'ldim va qisqacha bu muallif kitoblari to'g'risida sizlarga ulashsam, balki sizlar ham o'qisangiz kimdir bu kitoblardan xulosa qilib, yaxshi yo'llarga, yomonliklardan qaytib, yaxshi taraflarga o'zgarar degan umidda, balki savoblarga men ham sherik bo'laman degan umidda sizlarga aytib o'tdim va ushbu videoni tayyorlayotgandim. Bu kitobni o'qib tugatgandan keyin endi hozir yana bitta asar qo'limda turibdi. Imomning Maniken qizi. Sizlarda yozuv teskariroq ko'rinyapti shekilli. İmomning Maniken qizi. Hali bu kitobni o'qib boshlamadim, endi o'qib boshlayman, xudo xohlasa. Lekin aniq bo'laman, bu asar ham juda go'zal, juda zo'r bo'ladi. Berilib o'qiydigan asar bo'ladi. Agar sizlarga bergan ma'lumotlarim yoqqan bo'lsa, ma'qul kelgan bo'lsa, kanalimga obuna bo'ling, like bosishni unutmang. Sizlar bilan kelgusida yaxshi videolar, bir-biridan manfaatli ma'lumotlar bilan uchrashamiz degan niyatda sog' bo'ling, salomat bo'ling deb qolaman. Yiqilganlar oyoqqa tursin. Alloh hammamizni omadimizni bersin.